Buxoro shahrida yashovchi mana bu Cobalt egasi o'z aqlini foydali ishga sarflash o'rniga yo'llarda o'rnatilgan radarlarni chalg'itish uchun davlat raqamini yashirishning o'ziga xos uslubini o'ylab topishga qaratdi. Ammo u sergak inspektorlar nigohidan uzoq yashirina olmasligini unutib qo'ydi. Davlat raqam belgisini bir ishora bilan teskarisiga o'girib yashirib olishni o'ylab topgan haydovchi endi qilgan noo'rin ixtirosi uchun ham, qoida buzarliklar uchun ham jazoga tortiladigan bo'ldi.